Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tdi va unda 2021-yilgi ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish yakunlari hamda 2022-yilgi rejalar to'g'risida axborot berildi. Shuningdek, Toshkent shahrini rivojlantirish doirasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan jihatlar tahlil qilindi. Tafsilotlari muxbirimiz G'ayrat Qurbonov lavhasida. Sessiyada ta'kidlanishicha Toshkent shahrida bu yil barcha sohalarda o'sish kuzatilgan. Jumladan mahallabay ishlash tizimi, tadbirkorlikni rivojlantirish, aholining daromadi va xarid qobiliyatini oshirish, ishsizlik darajasi yuqori bo'lgan mahallalar bilan manzilli ishlash va ularning o'sish nuqtalarini hayotga tatbiq etishda samarali ko'rsatkichlarga ega bo'lingan. Iqtisodiy ko'rsatkichlar, investitsiya va eksport holatlarining yanada yaxshilanishi shular jumlasidan. Joriy yilda jami 1.9 milliard dollar, shundan 1.6 milliard dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kreditlar o'zlashtirildi. Hududiy investitsiya dasturi doirasida 977 ta loyiha ishga tushirilib, 30100 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. 1200 ta hududiy korxonalar jami 1.2 milliard dollarlik mahsulotlarning eksportini amalga oshirib, reja 41%ga bajarildi. Sessiya davomida qurilish, sog'liqni saqlash, ta'lim va boshqa sohalar bo'yicha amalga oshirilgan ishlar tahlili davomida erishilgan natijalar bilan bir qatorda mavjud muammoli holatlar va ularni bartaraf etish choralariga ham e'tibor qaratildi. Hozirgi paytda Toshkent shahrida maktabgacha ta'lim muassasalari va umumta'lim maktablarida qamrov masalalari muammoligicha bo'lib turgan joylari bor. Ularni bartaraf etish uchun 2022 yil va undan keyingi yillarda qanday rejalar amalga oshirish ko'zda tutilgan. Ayniqsa maktablarimizda koeffitsiyentlari yuqori. 1.8, 2 va undan ortiq maktablar bor. Bular bo'yicha axborot bersangiz. Haqiqatda biz buning ustida ish olib boryapmiz. Ya'ni bizga hozirgi vaqtda 200 ta bog'cha 140 o'rinlidan, ya'ni 28 ming o'rin bog'cha yetishmayotganligi ko'rinib turibdi. Olmazor tumanlarida, Yunusobod tumanida, Murobod tumanida, Yangi hayot tumanida yetishmayotganligi mana yaqqol ko'rinib turibdi. Albatta buni 200 tani shahar imkoniyatlari bir pasda bo'lmaydi, lekin shaxsiy bog'chalarni ham rivojlantirish bo'yicha ish olib boryapmiz. Aniq rejalar bor. Har bir jarayonda o'zaro hamkorlik, ochiqlik, oshkoralikka e'tibor qaratilishi talab etiladi. Ayniqsa amalga oshirilayotgan islohotlarni xalqqa tushuntirish va tahlil qilishda ommaviy axborot vositalarining roli muhim. Bu jarayonda o'zaro tushunmovchilik kelib chiqmasligi uchun ommaviy axborot vositalari bilan qanday hamkorlik qilinadi? Bunyodkorlik ishlari keng ko'lamda olib borilyapti. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Ayrim paytlarda o'sha aholimiz orasida tushunmovchiliklar ham kelib chiqyaptiki. Odamlar o'zlarini, o'sha aholimiz e'tirozlarini, norozilik holatlarini shu internetlarga qo'yib chiqishlar qilyapti. Ba'zi bir saytlar va blogerlar uni keng ommaga tarqatyapti, hatto bo'rtirib tarqatayotganini ham o'zimiz shohidi bo'lyapmiz. Bu Toshkent shahar hokimligining ommaviy axborot vositalari bilan hamkorligini ma'lum bir talab darajasida bo'lmasligini anglatmaydi bu. Ularni Toshkent shahar hokimligiga bo'layotgan masalalar ham negativ nimalari bizani albatta chiniqtiradi. To'g'ri, kamchiligimiz bor. Har doim kamchiligimiz bor. Hech qachon biz zo'rmiz, biz ilg'ormiz, biz hammadan zo'rmiz deb aytishimiz yarashmaydi, aytish ham kerak emas buni. Lekin Toshkent shahar hokimligini pressasi hamma vaqt hammaga ochiq. Sessiya davomida shuningdek Toshkent shahrining bosh rejasini tasdiqlash jarayoni bo'yicha ham savol berildi. Tabiiyki, bu savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Albatta, game plan yo'q deb ayta olmaymiz. Bor, o'sha game plan, eski game planga asoslanib ham ishlaymiz, yangisini ham. Lekin hozir dunyoda shunday narsalar borki, indeks komfortnisi deydi. Odamlarga yashash sharoitini komfortlashtirish. Ya'ni qayerga nimalar qilish kerak, qayerga maktab qurish kerak, qayerga market qurish kerak, qayerga sport maydonchasi qurish kerak. Bizda indeks komfortni o'zimizga yukladik, ya'ni hozir ko'p davlatlarda bu, ya'ni odamlarni yashashini komfortlashtirish. Masalan, bu yerga kelib bizga hozir targ'ov sentr quraman desa, bizga joy bermasligimiz ham kerak, qurdirishimiz ham kerak emas. Kerakligidan ortiqcha bor. Yoki park quraman desa kerak emas bo'tga park misol uchun. Har qadam park qatga qurish kerak, bo'tga qurish kerak. Bu yerlarga qurish kerak. Misol uchun hali qizil ko'rsatganda, bu endi poliklinikaniki. Shunga o'xshab har xil nimalarni qarayapmizki, ya'ni bu game planning asoslaridan bittasi hisoblanadi. Sessiya kun tartibidan o'rin olgan boshqa masalalar bo'yicha ham o'zaro muhokamalar jarayoni kechdi va Toshkent shahrini rivojlantirishning kelgusi istiqbollari tahlil qilinib, muhim rejalar belgilab olindi.